Hammalaringga salom. Sizlar bilan bugun Kriko bo'ldi. Bugun do'stlar, tog'da qurdim 3-qismini olaman. Faqat oldimda do'stim ham bo'ladi. Do'stim gapirmaydi. To'g'ri tushunasizlar, men ham birga o'ynaydiganiga olib kirdim zonamga. Но bugun 3-qismni olamiz. 8 ta like yig'magan bo'lsalar ham yig'ishlaringga ishonaman. Shuning uchun 3-qismni chiqaryapman. Bu yakun bo'lishi mumkin. Xo'sh do'stlar, ketdik. Bugun nima qilamiz desalaring, ammo qatishlar uchun uzr bolalar. Bugun nima qilamiz desalaring, hali joyga ombor quramiz, склад qilamiz. I to'xtang. Bu biz bilan o'ynashyapti. Kir. Kir. Bo'ldi. Ketdi jigar. Hozir sal qochib tur jigar, sal qochib tur. Deb buzib olaydi. Sanga bersam ushlab turasan jigar. Bo'ldi. Ha, aytaman. Ha. Ha. Bo'ldi, bildim. Mashitga ombor qurib tashlaymiz onasini hamsa. Hozir beraman senga. Bemalol do'st. Ana, berdim. Dura. Ashti ushlab turing jigar. Hozir men ko'ylab olay. Bizni ko'timiz kichikdi, mayda. Uni ochaychi. O, zo'r narsalar bor ekan. Men ko'ylash olaymi? Ha. Mana shu to'g'riga qarab ko'ylang jigar. Boshqa joyda ko'ylab olmayman. Kelkini olay. Ha, bo'pti. Boshqa joyda ko'ylamen jigar. To'g'ri ketaveraman. Hı. O'zi bo'ldi deysiz. Bo'ldi. Nima qildi jigar? Tegmen endi. Xo'p. Oldingmi? Chiqib tur jigar, marta bitta narsani qilib olay. Nima olay? Xo'sh, bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Bu videoga nechta like yig'amiz? Kommentariyaga yozib ketinglar. Mana shunisi ham qiziq. Mana shu yomon qichyapti, mani ko'tim. Xo'sh. Kimnikidir qichyapti ekan. Bolalar aytib qo'ylaman, uzr. Xo'sh. Jigar, keling. Nima u polizga chiqib oldingiz? Hech nimaga tegmadingizmi? Yo'q, yo'q, do'st. Ha. Nima qilyapsiz, nima? Sal kenglashtirdim-da. Ha, bo'ldi. Bo'laver. Yoqarmikan obunachilarga? Ha, yoqadi. Ha, bo'ldi, buni bo'lmasam kenglashtiraman. Ana, bo'ldi. Endi ana sizga berganlarimni menga qaytarib bering-da. Mola sizga. 5 ta pechka berdim jigar. Aka bosib turmang jigar. Mana hozir jigarimni o'rgatib qo'yay bolalar. Bo'ldi bolalar. Ana endi bular joylashtiramiz. Короче, bunday dekoratsiya bilan bolalar. Dekoratsiya. Hop. Balli. Voydo, bu bola muncha yo'qolib qolaveradi. Bageling jigar, ketdik. Ketdi. Kechqurundan tushdi. Ketdi jigar. Ketdi do'stim. Astagfirulloh. Bolalar mana ertan tushirib oldik, jicha palakatlanib. Endi hozir kirib to'rov fakelni ham ichkariga qo'yib chiqamiz omborga. Eshik bag bo'lib qoldi. Hozir ko'rasizlar. I, kir. Qara, men bosaman, sen kirasan, kir. Endi mana bostir, men qolib ketdim. Ha, bo'ldi, kirdim. Endi illa billa. Illa billa. Endi jigar tepaga chiqib, keyin yana qaytib tushib, qaytib tushing. Buzib yubordingmi? Yo'q. I. Adashib ketyapman. Xo'sh, jigarlarim, mana shu omborni qilish edi maqsad. Shuning uchun video yoquvdim. Xo'sh, endi kam bo'lib qolmasin. Onasini emsin, ikkita sondiq qo'yib qo'yaman. Do'st, men pastda o'tiraman. Ha, bo'pti. Onasini emsin, mana. Ketdik do'st. Ketdik. Obunachilarga ko'rsatadigan narsam bu. Ochilmayapti-ku. Ochiladi, yuru, ketdik. Obunachilarga bitta narsani ko'rsatib qo'y. Yana tushib ketardim, kecha qolsa kechqurungiga o'xshab. Obunachilar, men o'zimga har ehtimolga qarshi ombor qurib bo'ldim. O'rnakka mana ombor. Bitta kirsalaring mana sklad. Mana tashincha sondiq. Siz ham bitta ko'rib chiqing, do'st. Uy, zo'ru. Da, chiqing, hech narsa yo'q hali. Nima urib qo'ymoqchi edingiz? Eshikni ochaman. Ichiz qaytib ketdi, ketdik. Sizga otlarimni yo'q ko'rsatmayman. Ketdik. O mini qal'aga ham bitta kirib chiqamiz. Obunachilar so'ragan ekan. Ketdik, uy o'g'lim. O'zim qurgan mini saroy. Jigar nasbos yurishini ketdik. Tuxumni ham sindirib qo'ydingiz, o'zingiznikini sindirib qo'ymayman. Ketdik. Mana basseyni bor. Voy mazza. Ketdik. Kiring jigar. Ishga? Ha. Kiring. Kiring. Davay, evga chiqing. Palaganmisiz, yopishmang. Ana. Endi men ketdim. Kalla tashiyman. Tushing jigar. Orqaga bos, orqaga. Voy dod, jigarim qolib ketdi. Yordam beringlar. Ketdik. Adalatami? Eshikni ham zo'raman hozir. Ma axlatxona bu. Ichidan yurib ko'rmang. Jinglashib oladi. Ichidan yurib ko'rmang axlatxona. Mayli. Mayli, kiravering, bo'pti. Ketdik. Voy, Gul. Men yana o'labdi, men tog' ketdim. Nima Ketdik. Ey, qo'y. Juningiz oqaygan nima ish qilasiz deymi? Bolalar, короче, bolalar, mana oldimga keling jigar. Oldimga keling jigar. Maqa qarang, maqa qarang. I, nima qilyapsiz? Bo'lim. Maqdaman jigar. Ну, obunachilarga gapim bor. Hammalaringga xayr. Как это прекрасно быть отцом, как это прекрасно быть отцом. Стою на земле, но не весом.